Ey, burgacha, to'y kerak to'dalar. Onangni nimaga san bu boychani urganingni binningdan chiqarib olaman, qarab tur. Juma aka, eslaysizmi, Jo'rabek akam sizni siydan chorib qo'rqituvdi. Ha, qo'rqituvdi. Короче, qas qiyomatga qolmaydi. Borib alamingizni olamiz. Давай. He, burchakdagi bochka bor-ku. Ha. Ana shuni ichiga kirib olasiz, man Jo'rabek akani jo'nataman, fa deb qo'rqitasiz. Mayli, uka. Boring. Mana shu musorni bochkani ichiga to'kib kelar ekansiz, ustobo aytdilar. Aniq ustob aytdilarmi? Aniq, manga ishonmaysizmi? Ey, boring! Ey, nima qilyapsan? Men bo'lmaydi. Ey, nima qilyapsan? Ey, aka, o'ylay agar bilmagan edim. Menga maydacha aytdi. Ular nima gunomdan o'l mazasini qo'tiraman. Ay, nimasini qo'tiraman sen, qarab. Juma aka, qo'yavering, men keyin chiqmayman, kechiring. Ana neshaga ertalabgacha turasan, tushundingmi? Hasan buvichi, tushsam mazangni qochiraman. Yana shu kumshakcha shuntakalik qilyaptimi? Ey, ko'nimga dedim, musor bochkaga kirgizib, ustiga musor to'kib o'tiribdi-da. A nima kirasan musor bochkaga? Qayerga kiring deganiga kiraribman-da, qaydan bilaman, jo'ra? Sen ham kesakda, ha? Ey, qayerga qarasang shu qo'shiqcha jonga tegib ketdi bor-ku. Mana Dildordan ham aytyapti-ku. Uyga borsam bu radiodan ham eshitib ketaman. Mana she'rimga kelib ketdi, o'yla. O'zi bilasanmi, yemagan qo'shiq. Umuman jo'qmaydi menga. Unga Bobur Mansurov bilan olgan. Durdona ham oldi, bildingmi? Yo'q, e? Ha. Ha. Mana bunday chalag'ib yotibdi. Bolalar, ustamisizlar? Ha, biz usta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qalaysiz? Tinchlikmi? Tirigimi, nima jo'ra? Tirik. Tinchlikmi? Siz anu sanami, o'q sana. A, o'sha, qo'ying. Aka, bitta shu qo'shig'ingizni aytib bering. Sal ishim zarurroq. Bitta mashinani ko'rib beringlar. Bolalar. Yurakdan muxlis, boshqacha muxlis biza. Ey aka, biza borku to'rt burchak muxlis biza sizga. To'rtburchak? Ha. A, unaqada shu qo'shiqni mashinada qo'yib beraman. Bo'ladimi? Mayli. Hali, ha bolalar. Mohitaboni hiramoni sanam, oh sanam, ey sanam, ey oh sanam, mohitaboni hiramoni sanam. Bolalar bo'ldimi? Bo'ldi, qilinglar iltimos. Mashinamni O'g'lim ko'rib aka, bering. bitta trenddagi qo'shig'ingizni aytib bering. Qaysini yana? Ha, to'pti. Allohga muvit muvit deb aytasiz-ku, ana shuni ayting. Nima? Ha, bular kessak. Oh sanam, ey sanam, ey oh sanam.